Assalomu alaykum. Bugun men sizlarga kartoshkali kotlet tayyorlayman. Buning uchun bizlarga suvda pishgan kartoshkalar kerak bo'ladi. Kartoshkalarimizni mana qirg'ichdan chiqarib, ezib, maydalab pyure qilib oldik. Endi bizga 2 zub, 2 dona sarimsoq piyoz kerak bo'ladi. Sarimsoq piyozimizni ham qirg'ichdan chiqarib olamiz. Sarimsoq piyozlarni ham qirg'ichdan chiqarib oldik. Bizga endi 1 choy qoshiq tuz va ozgina kokatlar kerak bo'ladi va ozgina o'simlik yog'i quyib olamiz kerak bo'ladi. Mana hammasini ko'rib turgandek aralashtirib, ezib pyure qilib oldik. Endi esa tayyor bo'lgan narsamizni yumaloq shaklida kotlet qilib tayyorlab olamiz. Mana ko'rib turganingizdek xuddi shu holatda kotlet ko'rinishida tayyorlab olasiz. Mana kartoshkali kotletlarimiz tayyor bo'ldi. Endi unga bizga 2 dona tuxum kerak bo'ladi. Bularni kartoshkali kotletlarni tuxumga ilab pishiramiz. Bizga 2 dona tuxum kerak bo'ladi. Tuxumimizni chaqib olamiz. Va unga 1 choy qoshiq tuz, 1 osh qoshiq ozgina un kerak bo'ladi. Ko'rinishi quymoq holatiga kelishi kerak. Kotletlarimizni yaxshi ushlash uchun kerak bo'ladi albatta. Mana tayyorlab oldik. Endi qizib turgan tovamizga 100 gram yog' quyib, kotletlarimizni mana kotletlarimizni tuxumga ilab olamiz. Mana yog'imiz ham qizib oldi. Endi kotletlarimizni pishirib olamiz. Mana kotletlarimizni pishirib oldik. Endi hammasini orqasiga aylantirib o'girib pishirib olamiz. O'girib chiqamiz. Mana ko'rib turganingizdek, kotletlarimiz tillarang tusda pishib qoldi. Mana ko'rib turganingizdek, kotletlarimiz ham tayyor bo'ldi. Ko'rinishi ham chiroyli, hidlari ham xushbo'y, ta'mlari o'zgacha, juda ham mazali. Siz ham albatta uyda oila a'zolaringizga tayyorlab bering. Kanalimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, bu Totli Taom kanali. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosishni unutmang. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.